Kuyov bolam singillari. Kuyov bolamning singillari, o sizlar nima edi? Keling singlim, men kameraga yaqinroq o'tiring, men bir narsa aytib beraman. Menga bitta fon bering. Singlimizning chun yurakdan aytgan she'rlari va bir narsadan men ilhomlanib bir narsa aytaman. Kuyov bola baxtli butun bo'lsin. Yaqinda bir joyga to'yga borsam, bir akamning 4 o'g'li bor ekan. Rahmat. 4 o'g'lim juda hurmat qiladi. Yaqinda yubiley qilib berdi, lekin men bolalarimdan roziman deyishlikka hayo qilyapman. Doniyorbek dedi. To'yda ozgina qizni olgan ekan, ammo ko'zlarida yosh. Ya ota, va umri davomida ota-onasiga yubiley qilib bermay o'tib ketganlarni ishda. Shashliklarni olib keladi deyapsiz. Nimaga rozi emasman degani hayo qilyapsiz desam, chunki kelinlarim bilan birga meni qizim ehtiyot qilmayapti, hurmatini qilmayapti. Qizlarim kelganida kelin quvog'ini so'valyapti, o'g'limga bir narsa degan uyalyapman dedi. Men o'shanda o'ylab uyga borib bir narsani tushunib yetdimki, biz o'g'illar ota-onani agar boshimizda ko'tarib Makkatullohga olib boraylik, kuniga 4 shashlik olib kelib, yiliga yubiley qilib belaylik, lekin mana bunday insonlarning ko'nglini og'ritib tursak, ota-onamiz bizdan rozi bo'lmasak opa. Lekin ularni Makkatullohga olib borishga qurbimiz yetmasin, yubiley qilib berishga qurbimiz yetmasin, farzanddan rizqdan orttira olmaylik. Lekin 4 non olib, yo'masa telefonda ish bo'lmaganda, singiljon tuzaymisan deb Mash insonni duosini olib yo'qlab turadigan bo'lsak, ota-onamiz faqat bizni haqqimizga duo qilar ekan, roziman deb. Senga o'xshagan bir yigit bor ekan, qara singling qanday yurakdan gapiryapti. Ukamni omadini bergin Xudoyim, hamma singillar ayta olmaydi opa. Bir yigit bor ekan, qaddini hech kim buka olmas ekan. Seni bu yurishlaring mana shu insonning duosi kuyov bola. Hech kim qaddini buka olmas ekan. Shohni jahli chiqib oldiga lashkar boshini chorlabdi. Bor lashkaring bilan borib, shu bitta yigitni mag'lub qilib kel. Lashkar boshi bor lashkari bilan borib, bitta yigitdan mag'lub bo'lib ortga qaytibdi. Shohni fig'oni falakka chiqib oldiga vaziri chorlab, bu yigitni yengishni yo'li bormi? Bu qaddini bukishni yo'li bormi? Vazir aqlli bo'ladi, opa, bor. Uni singlisi debdi. Oldiga singlisini chorlab, qo'liga zahar berib, shu zaharni iningni taomiga qo'shib bersang, davlatimni yarmini beraman. Bolalari qanday rohatda yashaydi, o'ylab ko'r. Singil o'ylab ham ko'rmay, qo'lidagi zaharni shohning yuziga otibdi. Shoh farmon beribdi. Menga zahar otgan qo'lini choping. Singilni qo'lini chopishibdi. Shu zaharni iningni taomiga qo'shib berasan, ovozini boricha yo'q deb qichqiribdi. Menga yo'q degan tilini ham choping, singilni tilini ham chopishibdi. 3-marotaba shu zaharni iningni taomiga qo'shib bermasang, boshingni tanangdan judo qilaman. Yo'q dey desa qo'li yo'q. Yo'q dey desa tili yo'q. Singilni ko'zlaridan yum yosh oqib, falakka boqib nimalardir nola qilar, g'azab ko'zi bilan shohga qarab boshi bilan yo'q degan javobni berar. Shoh osongina farmon beribdi. Menga yo'q degan, boshini tanasidan judo qiling. Singil ini uchun qurbon bo'lishlikdan tolmabdi. Shunda hamma o'y xayolga botib qolganida vazir Battol, shu zaharni iningni taomiga qo'shib berganingda bolalaring qanday rohatda yashaydi, endi ota-onang bu azobga qanday chidaydi sensizlikka. Shunda singilni yuragi tilga kirib aytgan ekan, kuyov bola, meni inimni qaddini butun dunyoni shohi bir bo'lsa ham buka olmaydi, g'animga bo'yini ega olmaydi. Sababi nedir deyishganda, sababi men har tong turib qiladigan yoki tunda qiladigan birinchi duoyim inimni haqqiga bo'ladi. Singilni hech qachon birinchi duosi ota-onaning haqqiga bo'lmas ekan, yo bolasini haqqiga bo'lmas ekan, ini uchun bo'lar ekan. Yo Robbim, inimni asra, qaddini bukma. O'zing g'oyibingdan baxt ber, boylik ber deb duo qilar ekan. Chunki ota-onasini suyangani she'rida aytib ketdi-yu, buni inisida. Shuning uchun inining haqqiga duo qilar ekan singil. Ikkinchi qiladigan duosi yana ota-onaning haqqiga bo'lmas ekan, opalar, turmush o'rtog'ining haqqiga bo'lar ekan. Yaxshi ayolning duosi. Yo Robbim, mana turmush o'rtog'imni o'zing asra, uyimdan 7 qadam chiqqanda halolidan ne'mat ber, meni bolalarim halol luqma bilan katta bo'lsin. Ertaga ortimdan duo qiladigan zurriyot bo'lsin. Keyin 3-chi qiladigan duosi ota-onaning haqqiga bo'lar ekan. Kelin bola, yaxshilab eshitib turing. Va singillarim sizlar yaxshilab eshitib turinglar shu joytini. Yo Robbim, iymonda insofda meni barakotli qiligin, turmush o'rtog'imning roziligini olib, otamga, onamga jannatda toj kiygizay.